Biz doim bolaligimizdan ko'm-ko'k osmonda ikkita chiziqli oq bulut paydo bo'lsa, samolyot uchib o'tganini bilamiz. Albatta, buni barcha yaxshi biladi. Biz bugun sizlarga ushbu bulut qanday hosil bo'lishi haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Kondensatsiyali izni bulut deb atash mumkin, chunki balandlikda quruq havo oqimida samolyot dvigateldan chiqqan issiqlik muz kristalliga aylanadi. Misol uchun, qish paytida nafas olib chiqarganimizda bu hosil bo'ladi. Xuddi shunday holat samolyotda ham sodir bo'ladi.